Assalomu alaykum, assalomu alaykum, mening Mehrdaryo подписчиklarim, meni hurmat qiluvchi, hamisha kuzatuvchi подписчиklarim. Azizlar, sog'u omon bo'linglar. Biz bugun yana bitta tabrik loyihasida yo'l oldik. Aynan 3-tabrigimiz 4 oktyabr 2025 yil, 4 oktyabr, kuz oyining 2 oyining 4 kuni. 4 oktyabr, azizlar. Yana bitta shukrona kun. Aynan 2025 yil 4 oktyabr sanasi. Zivarjon onamizning qutlug' yoshi, shukrona kunlari bilan Mehrdaryo farzandlari, o'g'il qizlari, nevaralari aynan Sirojbek nomidan qaynoq syurprizlar, tortlar, gullar, jannatim onam deya gullar shodasi, hammasi Zivarjon onamiz uchun. Aynan Zivarjon ona, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Shu Mehrdaryo farzandlarining baxtini taxtini sog' va salomat bo'ling. Kimki o'z ota-onasini borida qadrlagan farzandlarni Alloh qo'llasin. Biz hamisha xizmatga tayyormiz. Aynan bugun Beruniy shahri, Qurolpa, Do'stlik Ofega, Zivarjon onamiz xonadoniga qarab yo'l oldik. Biz bilan qoling. Sirojbek nomidan syurprizlar, qaynoq tabriklar aynan Zivarjon onamiz uchun. Biz bilan qoling, azizlar. Tavallud ayyom muborak bo'lsin. Anvarbek Matmuratov hamisha quvonchli kunlaringizda xizmatingizga tayyor. Pastda raqamlarga yozing, hamisha xizmatga tayyormiz. Omad!